nega Yapon firmalari sekin kuchayishadi, ya'ni long term development qilishadi. Ular ko'pincha uzoq muddatda kuchayadigan strategiya tanlashadi. Maqsad qo'yib olganda tez boyish emasdi, sekin-sekin katta boyligiga yutuq erishishni o'ylashadi. Chunki ular hayotni yo'qotib qo'yishdan qo'rqishadi. Va shuning uchun ham bugungi kunga kelib Yapon ekonomikasi haligacha kuchli va baquvvat bo'lib turibdi. Xitoy, Vietnam, Koreya davlatlarining rivojlanishi Yaponlarni sinishiga olib kelmadi. Yaponlar uzoq muddatli strategiya qilganligi uchun sekin-sekin kuchaydi, boyidi va bugungi kunga kelib dunyoning kuchli davlatlaridan biri bo'lib qoldi.